ko'chadagi hali har xil yomon odamlar, yomon xotinlarni olib kelib, bu yerda fohishabozlik boshlangan. Biz endi nomus qilganimizdan otamizning mehnatini, ha, otangi otasini. Menga qara, Olmazorda 17 uchastkang bor. Otangni joyini olding, ukangni joyini olding. To'ymizdaku endi. Yo'q. Bu yerda qarovullab turibdi. Bizga iloji bo'lsa, mana shu yerda qaytadan masjid ochib bersin mayli mahallaga. Biz hech narsaga da'vogar emasmiz. Xalq kelib namoz o'qisin. Senga o'zim uchastka berganman bir tiyinning nomasidan. Mana. Shantaj qilgansan meni. Chiqing. Talash qilmayman. Talash qilma. Muxtorni tarafi bo'lib keldim. Bo'pti, jib turing unda. Jib turing. Haligi uyi yo'qlarni ham olib kelib qo'yib, bechoralarni olib kelib qo'yib, haligilarga ovqat berdik, osh berdik, kiyim berdik, ular ham qarovullar berdi 1-2 yil. Olmazorda o'pir bo'lgan. Mani qarashli firmadagi bolalarni cho'nchagiga nasha solib, qo'yib yuboraman ekan deb mani shantaj qilib, 10 so'mlik uchastka olgan Olmazorda uchastka turibdi. Stop, uy sotib qo'ygan hozir. O'zini bitta ikkita uchastkasi bor. To'ymaydi bu yerga. Targ'ib otasiga kapan topganda onasiga kapan topmagan, dadam o'ziga olib qo'ygan kapanni olib kelib, uni onasini kapanlab ko'mgan. Sen shunaqa yaxshilik qilmaydigan, xalq ko'rsan. Ey, siz xalq qilmaysiz. Xalq qiladigan davlat organi bor. Davlat sud-put qilmasdan hokim yetimlarni boshini silash kerak. Xalqning otasi hokim. Xo'p, sen yetim yesirni qaraydigan mahalla komissiyamizdan zafar qorningga o'ylaysan. Qara bu, bu qopqa. Ha, biz odam, bizni podshomiz kerak bo'lsa, shetdi prezidenti kerak bo'lsa, Chinozda. Ha, buni to'g'ri tushunib, ha, mana shu mahalla oqsoqolimiz ishidan umuman norozimiz. Jensovetimiz ikkalovi bir bo'lgan, men Abdurahmon aka suvga yig'ilgan pul bor deb oldindan qolgan 100 dollar bering, ana suvni 10 kunlab suvimiz bo'lmadi qishda kuni. Mahalla chiq deb turgan bo'lsa, mahallani raisi chiqaraman deb zo'rlik qilayotgan bo'lsa, sudga berayotgan bo'lsa, nima qilishimiz kerak? Bizga yordam beringlar. Aytmanglar, aytmanglar deb bergan yordamini ana boquvchisi bor, boshqasi borlarga qilyapti. Mana shu qiynalganlarga qilsin. U mahalla oqsoqol bo'lgan bilan hech kimga hech qanday foydasi tegmayapti. Mahallalarga e'tibor bermayapti. Ishlaydigan, hech bo'lmasa bir 70% ish qilib beradigan mahalla oqsoqolini tayinlashni talab qilyapmiz. Sharoit shunday bo'lganki, bu narsa imorat hech narsa bo'lmagan bu yerda. Bizda otamiz rahmatlik Murtaza Hoji Ahmedov mana shu yo'l tushgan kolxozda, hozirgi yo'l tushgan ilgarigi Qizil Oktyabr degan kolxozda onam 30 yil pilla boqqan, ikki karobkalar, otam davlat shu kolxoz bergan hamma ishni brigadirlik ham qilgan, rabochilik ham qilgan. Pensiyaga chiqayotgan paytda mana shu yerdan so'ragan, mani bolalarim ko'p, bizda 10 ta farzandmiz, 5 o'g'il, 5 qizmiz. Shularni bolalarimga ana yerda bitta o'zim turgan uy bor, boshqa uy yo'q, shu yerga bir ikkita uy solayim, qarganda masjid solay deb pravleniyaga murojaat qilgan. Ilgari kolxoz pravleniyasi bo'lardi jamoasi. 230 ta odam qatnashgan majlisda otamga hammasi qarsak chalib, bo'ldi masjid qurusin. Mana 4 sotlik yer, bittasi 8 sotlik, bittasi 12 sotlik qarovulxonasi bilan qo'shib, короче 20 sotlik yerni и 4 sotlik masjidga yerni ajratib bergan. Otam rahmatlik mana shu Allohning rozoligini topayin deb o'ziniga tayyor maydonda yer turib, u uchastkani qurmasdan mana shu masjidni boshlagan. Masjidda o'zining atrofiga 5-6 ta namozxon, o'ziga o'xshagan namozxonlarni chaqirib, shular bilan maslahatlashib, hashar qilib, mana shuni bir 2 yilda oyoqqa ko'tarib bitirishdi. Bitirgandan keyin kadastr hujjatlari qilindi, smeta proyektni dokumentatsiyalari hammasi qilindi. Betga asosan 95% o'zimizning mablag'imiz sarf bo'lgan. Tushunishimiz bo'yicha begona odam bu yerga kirib yashayotgani yo'q, o'zlarga aloqador odam yashayapti. Hozir tushuntiraman. Mana keyin hali bir 2004 yilmi, 2003 yilmi, mana qorasoqollarni nimasi ko'paygandan keyin, majorasi ko'paygandan keyin davlatmi, qayer yuqori tashkilotlar hamma masjidlar yopilsin, namozxonlarni qo'ymalaring, bekitlaring deb davlat xavfsizlik xizmatiga topshiriq bergan. Kelib bu yerda bekitgandan keyin qarovsiz qolgan bu yer. Bu yerda qarovul qo'ygan bo'lganmiz biz. Shu 2004 yilgacha bitgandan keyin 1-2 yil qarovul turgan, keyin biz xabar topdik betga. Ha, men ko'chadagi hali har xil yomon odamlar, yomon xotinlarni olib kelib, bu yerda fohishabozlik boshlangan. Biz endi nomus qilganimizdan, otamizning mehnatini achinganimizdan betga ukamizni olib chiqib qo'ydik. Mana 3 ta xonani remont, 2 ta xonani remont qilib, o'sha yerda qarovullab turibdi. Bizga iloji bo'lsa, mana shu yerda qaytadan masjid ochib bersin mayli mahallaga. Biz hech narsaga da'vogar emasmiz. Xalq kelib namoz o'qisin, boboylar kelib namoz o'qisin. Hozir mana tilni o'rganishga ham ruxsat bor. Misol uchun arabchani o'rgatadigan qizlar bor kelib. Mayli, oyligini biz jamoamiz bilan aka-ukalarimiz yig'ilib oylik ham beramiz. Odamlarga shuni tekinga ham o'qitamiz yosh bolalarni. Alif bo'lgan. Mana shu yerda otalarimiz namozxonlar namoz o'qishni boshlaganda 3 yilcha namoz o'qildi.
tarabih namazları okuldu, halkı yıkılıp 5 mahal namazı okuldu. Mette karnaya koyup azan edildi, namaz konası oldu değil mi? Bu katta maçıtmaz, ruhatka alınken maçıtmaz, mahallanın namaz konası oldu. Ki ben bu zapret bugandan kekin, yapışka kamanda bugandan kekin, tepeden egasız bu bugandan kekin, bunu halbuki materyallerini apçık gitmezden, buzuk gitmezden kekin, halbuki fahşalarda apki bittalık arak içkenler, fahşalık kekenler, erkekler, hatunlar köpeyip gitkenler kekin, biz bunu karavul kılıp apki koyduk. Otağımızın mehnatıya açınamız kekin, 20 yıl paçtı, şöyle tekinge karavulladık. Tekinge, bir son pul olmazsan. Bitki, halbuki uyuyorlar diye apki koyup, beçerelerde apki koyup, halbukilerde avukat verdik, aş verdik, kim verdik, ularam karavulla verdi bir iki yıl. O adamlar ölümem ketti yani bana. Yani hazır bu ülkemde özüm Muhtar Ahmedov ne var amız buladı o Vahabcan Rahmanlı ülkemde oğlu bunu özü sarık kasallı en ağır tipi kasal bugün yaşlı gider şu iki ay kasal sağ bolsa bir ay kasal buladı mazası bu meydan şaraydı cüdeyim ağır şu arttırıp hiç bana herge antek üçeskan babayın namı dağı dağdamdı sinimdi namı dağı üçeskan buranın tasını bitir alma yaptı küçü yetme yaptı değil mi? Küçü yetkençe bana fundament kuyup koydu bir tasıga yani bana bunu sigeyim sinirlim özü hareket kılı yaptı. Joy qilmoqchimiz. Joy bitgandan keyin bizga bu kerak emas bu yerda. Shunga chiqib ketiladi. Ko'chib chiqib ketiladi. Buni xalqqa kerak bo'lsa, masjid qilib bersin biz rozimiz. Hech qanaqa pretenziyamiz yo'q. Xalq namoz o'qisin kelib. Endi nima? Milisa bor tekshiradigan qora soqoldi, davlat xavfsizlik xizmati bor, kelib tekshirsin, profilaktika qilsin. Mahalla komissiyasi raisi bor tekshiradigan jamoasi bor. Tekshirib kontrol qilib, odamlar kelib namoz o'qisin. Bir kun namoz masjidda o'qigan namoz 27 ta savob berar ekan. Bitta uyda o'qigan namoz bitta ta savob berar ekan. 27 ta savob qatta-yu, bitta savob qatta. Hamma savob qidirgan hozir endi. Shunaqa gaplar. Keyin bu namoz Turg'unboyev Halbuki aytgan Milisa'dan çıkan Ukaxonimiz, hozirgi rais, hurmatli rais, o'zi bizga kuyov bo'ladi, begona emas. Shu bizni jamoamizga kuyov, biz avlodga kuyov. Bu yigitni otasi bilan otamiz jo'ra bo'lgan, og'ayni bo'lgan, mana shu masjidni birlar qurishgan. O'zi namoz o'qimaydi lekin, aroq ichadi, namoz o'qimaydi. Bu namoz nima ekanini, din nima ekanini tushunmaydigan tipidan. Bu otasi bilan onasi namozjonni raisni bir kunda o'lgan ikkalasi. Otasiga kapan topganda onasiga kapan topmagan dadam o'ziga olib qo'ygan kapanni olib keldi buni onasini kapanlab ko'mgan. O'zini kapanni, kapanni pulini ham olgan. Shularni ham hisobga olmasdan mana shu yetimchalarga najot qilib hokimni borib tezlab 5 ta uyi bor, 6 ta uyi bor, shaharda uyi bor. Bular boy bo'shatish kerak deb mana shu sudga hokimni advokati, hokimiyatda advokat nimasi bilan yuristi bilan Samimiyetin ikilası nima qilib kadastrda ko'tarib sudga bergan Quyichir chiqsuvdagi. Quyichir suvda 2 marta chaqirdi, 2 marta ham qoldirildi, 1 marta utoman kelmadi, 1 marta chiqib 2 xil sabab bilan qoldirib hozir 13-chisiga yana Veselinaga yana bergan. Endi hokim mana o'zingiz ham eshitdingiz, mana Muxtorjon ukam nevaramga oldin chiqib ketlaring deb o'zi kelib hokimni o'zi razborda qatnashib, Samarqand shoz bo'lganda bultir kelib, bu yerda remont qilinglar, bu yerda sizlarga hujjat qilib beraman, xususiylashtirib beraman degandan keyin bular gapiga ishonib biz yana Aka uka pul tashlab 12 million xarajat qildi, bu yerda remont qildik. Yana yonimizda haligi qilgan bir salkam 50 ming dollar betga qarovulni haqi-yu, usta haqi-yu, material haqi 50 ming dollar pulimiz tikilgan oilani puli. Bir so'm birovdan so'raganimiz yo'q. Davlatdan ham so'ramadik, xalqdan ham so'ramadik, bir so'm pul ham yig'maganmiz. Kimda endi himmati bo'lsa, birov 10 ta shipur bergandir, 4 ta taxta bergandir, bergan bo'lsa, savob uchun bergan. Bergan bo'lsa, endi uni aniq bilmayman. Asosan o'zimiz qilganmiz buni. Endi bizning iltimosimiz shu Sud put qilmasdan hokim yetimlarni boshini silash kerak, xalqni otasi hokim. Biz odam, bizni poshomiz kerak bo'lsa, shu yerda prezidenti kerak bo'lsa Chinozda. Buni to'g'ri tushunib, o'zini antagi imorati bitgancha 4-5 yil betga tegmasdan mayli ijara haqini ham to'laylik, ijara iloji bo'lmasa hokimiyat bizni shu yetimchani puliga qarab qolgan bo'lsa ijara haqini ham to'laymiz. Chiqarmasin faqat bitta yashasin buni tinchini buzmasin. Endi chet elga ketmoqchi bor 5-6 so'm pul ishlab o'zi kasal. Vaqtinchalik bo'lsa ham demoqchisiz. Ha, vaqtinchalik bo'lsa ham mayli 5-4 yilda mana imorat bitgancha tegmasin bu mahalla komissiyasi ham boshini qotirmasin, hokim ham boshini qotirmasin, sudlashmasin. Bu kasal bo'lib yotib qolsa nima bo'ladi? Oilani kim boqadi? O'lib qolsa kim boqadi oilani? Bu juda ham mazasi yo'q. Hali sariqni ham rakka yaqin tipi bo'lganda, endi yoshligida bo'lgan ukol bilan, dori bilan yashaydi. Tishlari qorayib to'kilib ketgan, hammasini ko'rsatib temir tish qo'yib bergan. Soq tish yo'q. Mazasi yo'q, juda ham kasal, sog'lom, qattiq og'ir ishda ishlay olmaydi. Ya Turkiyaga ketamanmi, Rossiyaga boramanmi, nima qilishim kerak, amaki, bobo deb men bilan maslahatlashyapti. Endi buni boshimiz qotgan endi, nima qilishdan, kimdan najot kutamiz endi? Hokim najot ahvoli bu bo'lsa, mahalla chiq deb turgan bo'lsa, mahallaning raisi chiqaraman deb zo'rlik qilayotgan bo'lsa, sudga berayotgan bo'lsa, nima qilishimiz kerak? Bizga yordam beringlar. Kerak bo'lsa prezident
Ke yetkizinglar, kerak bo'lsa o'bul hokimga yetkizinglar, bizga yordam bersin, bizga sharoitimizni tushunsin. O'rtoqlar videoni boshda men noto'g'ri ma'lumot bergan ekanman. Yo'q, bu yerda tayyor masjid emas. Masjidni o'zlarining kuchi bilan mahalla hashari bilan ko'tarishgan, namozda o'qilgan. Keyin ayrim bir sabablarga ko'ra masjid yopilib ketib, keyin bu yerda azgina tushunmovchilik ishlab bo'lib ketgan ekan. Yetishlik bo'yicha hamma kirib, o'zim bilganicha sevishganlar kirib, har xil ishlar bo'lib ketgan ekan. Keyingi holatlarda ularni chiqarish maqsadida bular kelib, qorovullik vazifasini bajarib, keyin uy yo'qlik sababli ham bo'tki, vaqtinchalik yashash bo'yicha kelishgan. Hozirgi holatda bular postoyanni bo'tda yashaymiz deyishotgani yo'q. Vaqtinchalik 3-4 yil bo'lsa ham, mayli ijara haqqini berib bo'lsa ham shu yerda yashab turaylik deyishotdi. Nimaga unaqa deyishotdi? Qolgan joydan uy bitirib o'zini tikib olgandan keyin chiqib ketamiz degan gapni bizga gapirishyapti. Endi o'ylaymizki, hokimiyat vakillari bularga ozgina imkoniyatlar yaratib berib, atroflicha muammoni o'rganib, chiroyli qilib hal qilib berishadi. Hozir bir bu yerda turgan fuqarolar bilan gaplashamiz, keyin mahalla raislarining oldiga borib, ular bilan ham intervyu qilamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Shu xonadonda siz yashayapsiz, hozirgi paytda. Qanchada bir yashayapsiz? 3 yil. 3 yildan oshiqroq, 3 yil atrofida bo'ldi. 3 yil bo'ldi. Xo'p, qayerda ishlaysiz? O'zi ishlaysizmi? Endi ishga joylashdim. Endi ishga joylashdim. Oldin ishlaganmisiz? Ustachilik qilgan. Ustachilik qilgansiz. Tushunarli. Xo'p, bundan tashqari hozir xonadon quryapsizmi? Nima qilyapsiz hozir? Hozirda mana shu turgan joyimni yonida bir qanada anaqa uchastkamiz bor, o'sha yerda fundament tashlaymiz. Quruq yer. Quruq yer. Ha. O'sha yerdan uy ko'taryapsiz. Tushunarli. Shunga iltimos qilib qo'ygan bo'lardim, katta anaqa shu mana shu ish bo'yicha ko'rib chiqadiganlarga shu yerda vaqtinchalik yashab turishimga bir imkoniyat bersa. Men bu yerda bir umr yashash niyatim ham yo'q o'zi. Bu yerga keyin o'zimni o'zim kelib qolgan joyim ham yo'q. Chunki mahalla bizni bobomiz rahmatli shu masjidni qurilishiga asos solgan. Ozmi ko'pmi hissasi ketgan. Keyin yaxshi odamlar bilan qurilgan hashar yo'li bilan. Shuni hozirda shunga bir turib turishga imkoniyat bersa, vaqtinchalik yashab shu anaqa bitirib olish mumkin. Yuz bitirib olasiz. Bitirib ol. Shuna. Uy yo'qligi sababli o'sha bo'yicha bizani chaqirishdi, bizga murojaat qilishdi. O'sha bo'yicha siz ham hozir o'tdan chiqasizlar deyotgan ekansiz. Assalomu alaykum. Qandaysan? Yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Ojangiz, sizga keldik. Nima bo'ldi o'zi? Bir chekadan boshlayib. O'zingiz tanishtirib. Men Oyni Buxorlar yig'ini raisiman. Bir yil bo'ldi. Bu masalaga kelsak, bu masala anchadan beri bu muammo. Mahalla bo'yicha, shu bo'yicha. Endi bir boshdan gapirsak, bu aytgan bo'lsa kerak, bu mahalla ilgari masjid bo'lgan. Mana shu mahalla hashar yo'li bilan qurilgan. Undan keyin mahallada u yerda u joylar ilgari nima bo'lganda yer bo'lgandan keyin u yerda mahalla masjid qilib berilgandagi atrof hammasi bog' bo'lgan. Bog'lar yaratilgan, endi bog' yaratilgandan keyin haqiqatan ham shu vaqtda Ahmed Murtozaga boshchi bo'lgan. Boshchi bo'lib xalq yig'ilib hammasi shu masjid qurgan 3 yil davomida. Keyin shu yerni bog' qilgan. Shu bilan keyin bilasiz, masjidlar nima bo'lib ketdi? Qaraqa qisqartirdi, to'g'rimi? Qisqartirgandan keyin u joyni Chinoz tuman hokimiyati tomonidan 2010 yil 130 sonli qaror bilan xalq mahalla fuqarolar yig'inini binosi qilib berilgan. 2010 yil. Keyin 2010 shu paytda u joyda fuqarolar yig'ini binosi faoliyat ko'rsatgan bu joyda-da. Keyin faoliyat ko'rsatgandan keyin shundan keyin bog'lar yo'q bo'ldi, va masjid yo'q bo'ldi degandan keyin borib u joylar bo'lina boshladi o'zlaricha. 6 ta 7 ta odam nima qilgan? Yer qilib olgan u joylarni. Qonun. Shu bilan endi 2010 bu yerda shu yildan beri undan oldin ham borku biz Toshkent Abdurahmon aka qaysi nima televideniyaga kelgandi? Bu masala bo'yicha bir televideniyaga kelgandi Toshkent. Toshkent ko'rsatildi, ko'rsatilgan. Bu haqda ko'plab joylarga xalq
murojaat qilgan va bu xalqni joyi. Bu ki u joyda anaqa mahalla fuqarolar yig'ini shu yerda faoliyat ko'rsatayotgan paytda prezident qaror chiqarganda agar kimi degan binosi yo'q bo'lsa, noaniq bo'lsa dedi, maktabga ko'chib o'tsin degan. Shunday shunaqa. Ular tushunmasdan shu yerga ko'chib o'tgan. U yerga ko'chdi, bu yerga ko'chdi shu paytda 2017-yillar bu Ahmet Muxtor kelib, bu bobomni qurgan joyi deb da'vo qilib shu yerga kirib oldi. Biz aytdik, "Xo'sh, kirib olgan bo'lsang, ruxsatnoma bo'lish kerak, to'g'rimi?" Hokimiyatdan. Shu bilan mana shunaqa o'rtasi nima bo'ldi? Hozirgi paytda mana biz paytimizda endi u joyni bilasizlar, mahalla fuqarolar yig'ini yangi tashkil qilindi. Mahalla fuqarolarining ichida yangi bo'limlar bo'ldi-da endi. Beshlik bo'ldi, boshqa bo'ldi. U yerda mahalla fuqarolar yig'inda anaqa prezidentimiz qarori bo'yicha kutubxona bo'lish kerak, majlislar zali bo'lish kerak. Har bir xonaga alohida yaratilish kerak. Atrofida anaqa qariyalar uchun dam oladigan joy bo'lish kerak, stadion bo'lish kerak. Shu maqsadda mana mashxona butkaga berib qo'ygan o'zimni vaqtinchalik. Xo'sh, bunda ko'rib, keyin biz da'vo qildik u bo'yicha. Hozirgi nimamiz, tumanimiz rahbariga murojaat qilganimizda tuman rahbari Botir aka, anaqa Alimbekov borib ko'rdi. Haqiqatdan u joy mahalla fuqarolar binosi hokimiyat tasarrufida bo'lganligi uchun shu joyni majbur bular o'tirganligi uchun majbur qazish to'g'risida fuqarolik sudiga murojaat qilgan. Hozirgi vaqtda mana shu sud jarayoni ketyapti. Bu shu gap. Xo'p, qarang. Endi qarang, mahallani qiladigan ishi hozir bitta fuqaro ko'chada qolib ketsa, qolsin, lekin mahalla idorasi o'sha yerda bo'lish kerakmi? Gapni eshiting. Bitta fuqaro bor-ku, uni joyi bor. Uy joyi bor, juda katta. 6-chi uyda joyi bor uni. Yashash sharoiti yaxshi, yashasa bo'ladi. Agrotni ham agrot qilaman desa. Hozir o'sha masjidda yashayotgan odamni aytasizmi? Ha? O'zini uyi bormi? O'zini uyi bor. Hatto uyi bor. Ha, otasi uyi. Menga qara, Olmazorda 17 uchatgan bor. Otangni joyini olding, ukangni joyini olding. To'ymizdagi yerda. Yo'q, marras. Olsang. Senga o'zim uchatga berganman bir tiyinning olmasdan. Marras. Chiqing. Shantaj qilgansan meni. Chiqing. Tanish qilmayman. Tanish qilmayman. To'xtating. Muxtorni tarafi bo'lib keldim, davr. Jib turing unda. Jib turing. Jib turing. Men gapiraman. Yetimni ko'chaga qaydadan maza baraka qilmoqchimisan? Bu to'g'risida o'zining joyi bor. Bundan oldin. Bu to'g'risida ana kadastrlar ham kelgan uylarga, hokimiyat ham kelgan, axborot nimasi ham kelib, hammasi sizning qolib ketgan. Borib ko'ringlar uy joyini. Ba'zi odamlar bulardan boshqa juda qattiq ahvolda yashaydi. Mahalla uchun hozir istalgan yo'q. Istalgan yo'q. Dam oladigan joy yo'q. Yosh bolalar o'ynaydigan joy yo'q. Ko'chada o'ynayapti hammasi. A bizni vazifamiz nimadan iborat? Agar shu narsalarni biz mahallaga qilib bermasak, shu biz qonuni yo'l bilan qilyapmiz. Hech kimni shaxsiga tekkanimiz yo'q. Birinchidan men o'zim borganim ham yo'q. Men qonuniy murojaat qilganman. Qonuni yo'l bilan olib boryapmiz. Mana mahalla faollari so'rang. Abdurahmon aka, ko'rsating kering, anola. Keling mana shu paytda o'sha yana uyi bordi, o'zi o'zini shaxsiy uyimi, hech kim turmaydimi? U yerda akasi turadi, akasi. Bu ham ilgari akasi bu uyda turgan bo'lsa, bu yonda o'zi turgan. O'zi turgan. Bo'ldi. Ilgari siz o'ylamas, qayerdan u joyga qayerdan ko'chib kelgan? Ayting. O'zini uyidan ko'chib kelgan, mahalla hammasi biladi. Mahalla hammasi biladi uni. Men endi hozir men aniq bilmayman qayerda turadi, nima qilib. Yoki hozir unga ham havas emas tur mana shu yerga kelib yashashni xohlamayman. Yo'q, gapni eshiting. Havas emas. U yerda. Siz eshitmayapman, aka. Eshitayotgan bo'lsangiz mana. Uy joy. Mahallaniki, meniki emas. Meniki emas, uy joy. U mahallaning joyi. Mahallaning binosi.
qonunni kadastrni o'tkazganmiz. Natural joy bu. Nima haqqi bor natural joy, mahallaning joyiga egalik qilishga? Qonun yo'li bilan. Bo'ldi shu. Meni gapim shu. Qolgan gapni sudda gaplashsam, hozir sud jarayoni ketyapti. Mana ishimizda men hamma mahalladagilarni so'ranglar. Agar men bularga tuhmat qilayotgan bo'lsam, boshqa qilayotgan bo'lsam, hozir o'sha joyda, bular aytayotgan joyda xona bormi bularga? Yo'q, bu bundayda katta-katta Humayniddan katta-katta xonalar solingan 5 ta xona bor. 5 ta xonada o'rtancha katta ukam 3 ta farzandi bilan onasi bilan, bitta singlisi erdan qaytib kelgan bolasi bilan. Bularga joy yo'q, Kenada bu muxtor kasal o'zi. Sariq gepatitning eng og'ir turi bilan kasalsan, asabi buzilsa yiqiladi, bansiga ketadi. Bu bolalar bir-biri bilan urushadi, boshqa qiladi, janjallashadi. Shuning uchun bu yerda alohida yashab, sog'lig'imni tiklab, yonidagi dadam rahmatlikka kolxoz bergan uchastka bor. Shu uchastkalarni bitirib ko'chib chiqaman deyapti, endi qolib ketaman deyapti. Hozir men 2017 yilda 5 yil bo'ldi. 5 yil nimadik? 5 yilning ichida harakat qilish kerak. Qilyaptimi fundament? Fundament qo'ygan joyim noqonuniy joy. Juda qonuniy-da. Yo, mayli qonunmi, noqonuniy siz bilan men hal qilmayman. Uni davlat organi bor hal qiladigan. Bo'ldi shu. Ov joyi ham noqonuniy emasmi? Qaysi? Qaysi joy? O'sha qurilayotgan joyi? Qurilayotgan joyi ham noqonuniy. Nimaga noqonuniy bo'ladi? Hujjati bor? Qaysi hujjat? Ko'rsating. Nima qilmasang ko'rsatasan? Sen ham yo'q. Men bilaman. Kadastr bor, hokimiyat bor. Bo'pti. Bo'l so'raydi men. Kadastr. Sudda ko'rsataman kerak bo'lsa. Sudda ko'rsating. Hamma narsasi bor. Sudda ko'rsating. Hujjati bor. Sani vakolating emas bu dokumentni. Bu mening vakolatim emas. Mening vakolatimga kiradi. Men bu to'g'risida bizda Chinoz tuman prokuraturasi tomonidan prokuraturasi bizga xabardoma kelgan, ogohlantir. Mahalla raislariga mendan. Nima uchun? Mahallada noqonuniy qurilayotgan joylar bo'lsa xabar qiling degan. Biz xabar qilganmiz. Ular Chinoz tuman prokuraturasi bor murojaat. Ko'rsatdim. Xo'p, bu gapga mayli. Hokim bo'lib kelgan ekanlar bu yerga. Men xususiylashtirib beraman, remont qilaveringlar degan ekanlar. Bular remont qilgan ekan. Bularning yetishligi bo'yicha. Endi yo'q, bu yoqqa qarang. U gapnichi men eshitmayman, sizdan eshitib xususiylashtirib berganman, u qilib berganman, bu qilib bergan u gap. Misol uchun-da, to'g'rimi? U siz mendan so'rab, u gapni men eshitmagan bo'lsam. O'zingiz maxsus mahalla raisimisiz? Men to'g'ri mahalla raisi bo'layotgan ishlarda xabar yo'q, gapni eshiting. Siz hokim bilan bitta fuqaroning o'rtasidagi qanday gap bo'layotganini qayerdan bilamiz? Ular menga aytadimi? Hokim bo'lsa, bilan meni yo'q, hokim bu bitta tumanni qaysi qishlog'iga borganda mahalla raislari o'sha yerda bo'lishi kerak. Yo'q, bo'lishi kerak. U undan keyin siz bo'lmagansiz. Men bo'lmaganman o'zicha. U gap bo'lgan joyda. U gap bu anaqa bo'lgan joyda. Bu mahallaga qaraydimi bu? Tushundingizmi? Siz o'zingizdan boshqa hech kimni o'ylamaydi. Yo'q, o'ktam aka, siz shu paytda yo'q edingiz, qanday kelib? Men naveringiz olib qatnashyapman. Qatnashing. Humayniddan bunday, bu Olmazorda oper bo'lgan. Meni qarashli firmadagi bolalarni cho'nchagiga nasha solib, qo'yib yuboraman ekan deb meni shantaj qilib, 10 sotlik uchastka olgan Olmazorda uchastka turibdi. Top uy solib qo'ygan hozir. O'zini bitta ikkita uchastkasi bor. To'ymaydi bu yerga. Balki qabristonga borganda to'yadi. O'zi kuyov bo'ladi. Buni otasi bilan otam og'ayni bo'lgan shu masjidni qurgan. Otasi bilan onasi bir kunda o'lgan. Kapan topolmasa otam o'zini kapanini olib kelib olasiz. Ey, qo'ysang-chi. Sen shunaqa yaxshilikni demaydigan. Oq ko'zsan. Ey, oq ko'zsan. Yaxshilik uchun siz o'tirib chiqqan. Debtiring. Mani o'tirgan o'tirganlik bilan sani ishing bo'lmasin. Ey, sizda meni ishingiz bo'lmasin. Men bo'lgan gapni gapiryapman. Kelasiz, unda ham deb shantaj qilasiz kelib. Shantaj qilayotgan. Bormi, yo'qmi ukasi? Bor. Ha, bo'ldi. Nima deysan? Qonuniy, bu yerda bu ham qonuniy bo'ladi. Ko'chib chiqadi joyiga. Bitgandan keyin. Yo, qonuniy bo'lsa menga baribir. Qonuniy. Ko'rmayman. Sanga aytyapman, u yerda yotib qolmaydi. Yo, masjid qiladi, yo ko'chib chiqadi shaqa. Tamom, всё. Bitgandan keyin. Bunichi siz xalq qilmaysiz. Xalq qiladigan davlat organi bor. Davlat ajo qonun tarashib qoldingsan. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Xo'p, sen yetim yesirni qaraydigan mahalla komissiya emasdan, faqat qorningga o'ylaysan. Qara bu, bir qop qoldi. Mana, mahalla qoldi mana. Bu kishi shu paytda mahalla nimasi bo'lganda hozir mahalla rais bo'lgan. Mana bu kitob borki shu masjid qurilgandagi to'g'ri odamlar mana qarang o'zlari mana nechta bo'ldi qurganlari mana hammasi yozilgan. U yerda bog' bo'lganda nechta anaqa qilgan shu paytda bo'lgan nechta puldan tushmadi. Yiqqan xalq mana 3 yil davomida qilgan mana yozib qo'ygan shu paytda. Buni biz yozmaganmiz, buni bizning ota bobolarimiz yozgan bo'lgan. Mana yig'ilgan hamma pul 91-yilda yig'ilgan mana. Mana hammasi bor bu yerda. Ya bularning
ruhu bulan uğradı hamasını. Bana, bana hamas, bana kapatın. Siz kapatın, bana biraz. Mahalle, namaz bugün bizden aldın. Kapatın. Maşallah. Ya bırakın lütfen. Bu muamma bu lan. Bu yeni ki yeni ki. Siz partinizde nispet de bugün şu. Ha kim halk mıydı? Hakimiyette balantı problemi nerede? Kaçın kim balansı? Ha kaçın kim balansı? 10 yıl bir günde ki hakimiyet balansı var galiba. Assalomu alaykum. Mana yilbilar mahalla. Mana shu biz Oydin mahallasi, Farovon ko'chasida yashayman. Sherbutova xolisxonman. Men mahalla faoli bo'lib ishlardim. Kameraga. Ha, mana shu mahalla oqsoqolimiz ishidan umuman norozimiz. Bir qancha anaqalar fuqarolarimiz qo'l qo'yib yozdik, Botir Alimbekovga yozdik, lekin hamma nima yozganlarimiz qolib ketdi. Kep hech kim to'liq shug'ullanmadi. Mana shu oqsoqolimiz Rumboyev nomasiga bir necha bor mana ariq suvlarini aytdik, kran suvlarini aytdik. Biz ish qilishimizga ham yo'l bermaydi. Mahalla anaqa birgalikda ish qilishimizga ham yo'l bermaydi. Open budjet chiqdi, open budjetda biz ana stadion qilamiz deb maktabga dedi-da, yolg'on gapirib, ha mani open budjetga jalb qildi-da, mana masjidimiz bordi, masjid tursin joyida, masjid bizga guzar qilaman. Boshqa qilaman deyapti. Ya'ni men shu yerda olsam bo'ldi. Men mahallada anaqa oilaviy janjallarga aralashish xohlamaydi. Borma, urishib-urishib o'zi yana yarashib olaveradi. Men shu yerda olsam bo'ldi dedi. Menga boshqa narsa qiziqtirmaydi dedi. Kim shug'ullanadi? Biz dardimizni kim eshitadi? Mana ko'chalarimizni asfalt qilib bersin, bizga guzar kerak yo'q. Ana idorasi bor, yetadi o'sha yer. U bamba suvlan chiqarsin, ko'chalarimizga svet qo'yib bersin. Poyzolda narigi betda bu tomoni qilib ajratadi. Hamma bir anaqa fuqarolar hammasini bir ko'rish kerak. Bu qanaqa oqsoqol? Jensovetimiz ikkalovi bir bo'lgan, men Abdurahmon aka suvga yig'ilgan pul bor deb oldindan qo'ygan 100 dollar. Bering ana suvni 10 kunlab suvimiz bo'lmadi qishda kuni. Bir qultum ichishimizga suv bo'lmadi. Viloyatga chiqdik. Shu chiqdik, shundagina suvimizni suvoqa va xalqqa berdi. Aholi o'zi 5000, 10000 qilib pul yig'di. Hashar yo'li bilan qilgan ishlarimiz telefonga tashlandi. 3 marta tashadim, 3 marta ham o'chirib tashadim. Qanaqa oqsoqol bu? Qanaqa jensovetimiz mana? Yoshgina qizni qo'yib qo'ygan ishni eplamasa, oilaviy anaqalarga bormasa, biz borsak unga yo'l bermasa, birgalashib qilaylik desak bunga yo'l bermasa. Faqat qarindosh urug'ini anaqa yordam kela, homila kelyapti mana. Birontasini ko'rsatmaydi. Aytmaylar, aytmaylar deb bergan yordamini ana boquvchisi bor, boshqasi borlarga qilyapti. Mana shu qiynalganlarga qilsa qilamiz, yordam beramiz deydi-da, yo'q. O'zim qandosh urg'iga qilsa, qiynalgan anaqalar qop kessa bu yoqda. Mana hammasi kelib aytyapti. Faqat ishi masjidga yopishib olgan, masjid. Masjidni mana qarab o'tirib, nima qilar? Bitta anaqa uyda mana shu yerda qarab o'tiramiz. Mana masjid bo'lsa qilamiz deyapti. Bu yerdagi Murtozaka Rahmonlini hammamiz bilamiz, otalarimiz birgalikda, hamma birgalikda qilgan. Nega endi bu yerga yopishadi? Tursin bu joyda, bir oilami buzmasin. Bizga guzar kerak emas. Assalomu alaykum. Men shu Oydin qishlog'ida Farovon ko'chasida yashayman. Ahmedova Nuriya. Men shu yerda yashayotgan bolaning onasiman. Xo'jayinim bundan 16 yil oldin o'tib ketgan. Hamma mana to'rtala bolani uyli joyli qilib o'zim anaqa qildim. Bular shu uchastkamiz bor edi shu yerda, shu masjid yonida. Buni rahmatli qaynatam hashar yo'li bilan qilgan endi, lekin o'zi yugurib yelib shu 50 yil kolxozda ishlagani uchun olib shu yerda shu masjidni qurgan hashar yo'li bilan. Shu yerda endi qarasak, rosa yomon bo'lib ketdi bu yerlar. Qachon qarasa shu poyezdan odam o'tadi, boshqa o'tadi, bizga remont qildiradi, boshqa qildiradi. Keyin qarab o'tirib, shu yerda uchastkani bitiraman deb ko'pchilikmizda endi oilada 3 o'g'il, 1 qizim bor. Hammasi mana uyli joyli bo'ldi xo'jayinimdan keyin. Shular ko'pchilik uchun bu yerga chiqib, sekin qurib, ana ham shu yerga qarab turaman, ham shu uyni bitirib olaman, keyin chiqaman shu yerga deganida. Shu masjid bo'lsa, keyin kelajakda shuni boshqatdan chiroyli qilib remont qilib, masjid qilib xalq uchun deb qurgan deb biz shu paytgacha shu yerda o'zimiz uchun o'zlashtirmadik, boshqa qilmadik. Prosta qaynatami endi anaqasi, xizmatlari, boshqasi shular yuzaga chiqarib remont qilib, keyin anaqa masjid bo'lsa o'qiladi deyishuvdi bolalarim. Shu yerga uchastkani bitirib chiqaman deb.
Şutta turup bitirib olsam, bu yerda hammamiz oturursak anaqa bo'lmaydi baribir. Şu shetga chiqib yig'inib, terinib shu uchastkani bitirib olaman, keyin uchastkaga chiqaman deb o'tirgandi. Oldingi hokimimiz ham nechta hokim kelgan bo'lsa, shuni bu yerda hech kim chiqdi degan yo'q. Mana shu yerda mayli qarab o'tirsizlar ekan, qilaveringlar ishinglar degan. Bundan oldingi hokim ham aytgan, mana shu rais o'shanda ham boshlaganda anaqasini chiqsin deb. Shu hokim oldingi Akmal Xo'ja degan hokim edi. Men unaqa iplosilarga aralashtirma, o'tirgan odamniga men chiqaraman deb. O'tirgan odam chiqaramanmi men ko'chaga, haydab chiqarishim kerakmi deb u qilmagan shu ishni. Mana hokim mana shu poyezd yo'ldan ana kechagi Samarqandda bo'lgan nima uchun remont qilgan chiroyli qilib o'zim yordam beraman shu yerda o'zingga dokumentini ham deb aytib turib, bu hokim mana borsa, mana shunga qo'shilib endi shuni olib chiq deb sudga berib, mana shunaqalar qilib yotibdi. Bitta oilani parokanda qilyapti-da hozir, buzyapti bunday olganda. Tinch o'tirgan oilani. Masalan shu hammadan qolib ketadi shu joy. Hech kim g'ildirak qilib, g'ildiratib ketmaydi nariga dunyoga. Mana shuni shunga ham qo'ymayapti-da, shu yerda o'tirib shuni bitirsam chiqaman deyapti. Bu masjid masalan bizga ham kerak emas. Prosta masjidmi, shu qaynatam qilgan buni yuzaga chiqarib, chiroyli qilib remont qilib, ertaga boshqatdan qilib shu masjid o'qiladigan bo'lsa, masjid qilamiz deb o'tirishu. Bu bular bu rais o'zini manfaati uchun mana uyi mana etdi. Ana shuni to'g'raydi. Choyxona, stadion pulli shunaqa qilarmish. O'zi uchun qilmoqchi-da bu. Xalq uchun emas, u xalq uchun deb aldab bir narsalar yozib, bir narsalar chizib Abdurahmon degan sheriga bor. O'ziga o'xshagan o'sha mahallada. U ham Melisadan chiqqan. Bu Ugalovni. Bu aytibdiki, Ugalovni qo'lidan hamma narsa kelar ekan, ishlagan ekan, yomonlikka olsa. A u ishlab bo'lgan vaqtida. Bo'ldi endi bo'shagan bo'lsa hozir rais qaytaga fuqarolarga yordam berib, fuqarolarni tinchini o'ylash kerak. Buzishdi emas bu rais. Bu Ugalovni man deb o'ylayapti hali ham o'zini. Ugalovnida ishlagan. Mana shunday. Mana shunaqa deb. Bilmayman hokim ham nega bu tarafga o'tgan? Tushunmayman. Oldingi hokimlar shunchasi buni bunaqa nimalarga qo'shilmagan. Mana shu yerda qarab o'tiringlar, bo'ldi. Chiroyli qilib ishlan qiloringlar degan. O'sha hokim fundamentinglar quyinglar degan ekan, quyganmiz mana uni. Fundamentinglar quyib, oldingi hokim aytgan, ishlan qiloringlar degan. Bu hokim kelib, mana mana shunaqa yana boshqatdan qo'zg'alib, mana shunaqa bo'lyapti. Shu rais aytibdi, uyinglar katta, hamma sig'adi debdi. O'zbekchilikda o'zingiz tushunasiz. Masalan, hamma bitta joyda uncha-munchasi bitta kelin ham sig'ishmaydi kerak bo'lsa. Hozir o'tdi, katta o'g'lim kelin bolalari bilan turadi, men turaman. Keyin qizim qaytib kelgan, ikkita bitta farzandi bilan, o'g'il farzandi bor. U ham shu yerda turadi. Hozir uch xo'jalik hisoblanamiz u yerda turishga. Bu endi bu yerda turib shu ishlarimni qivolay uchastkamni bitirib degan. Bu masalan biz o'zimizga o'zlashtirganimiz yo'q. Turib tursa bir narsa bo'lmaydi. Oldingi prezidentimiz uyga berilib olsin degan. O qizlarda bir bizni kolxozlarda turgan odamlar bor masjidda, shu uyga berib yuborilgan. Hali ham biz o'zlashtirganmiz yo'q. Mayli masjidmi, masjid bo'yicha qolsin deb. Assalomu alaykum, hurmatli jamoa, hurmatli mahalladoshlar. Mana bizning bu yerga to'planishimizning maqsad 2022 yil may oyida tasdiqlangan, ya'ni tayinlangan Turg'unboyev namozining masalasi ko'rilishi haqida to'planganmiz bu yerga. U mahalla oqsoqoli bo'lgan bilan hech kimga hech qanday foydasi tegmayapti. Mahallalarga e'tibor bermayapti, qaramayapti, ishlamayapti. Hech qanday ish qilib bergan joyi yo'q bugungacha. Mana oldingi oqsoqoldan ham biz bu narsalar kutgandik, bular ham ketma-ket bo'lishyapti, biroq natija yo'q. Mana yo'llar hammasi uydim chuqur bo'lib yotdi. Ko'chaga shag'allar ta'minlangan, to'kilgan, shag'allashtirilgan, bu asfaltdan xabar yo'q. Elektr simlari, qo'l bola hammasi yog'ochdan yasalgan, teraklardan yasalgan. Ular yiqilish arafasida turibdi. Ularga e'tibor berish yo'q mana. Ko'chalarning barcha mana toza suv bilan ta'minlash, ya'ni gaz bilan ta'minlash masalalari ham onda-sonda uchrab turibdi bu kamlik ko'chalarimiz. Endi ayollarimizning mana daftarlari yozilishi birin-ketin chiqarib tashlanyapti. Nima sababdan bu bilmayapmiz endi buni. Bu prezident tomonidan tayinlangan bu temir daftarlar hamisha ishlab turishi kerak. Mana kelgan jamoada mana shu yerda xalqimiz noroziligidan shu to'planib bir masalaga kelishaylik. Ya bizga boshqa bir ishlaydigan, hech bo'lmasa bir 70% ish qilib beradigan mahalla oqsoqolini tayinlashni talab qilyapmiz.